السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bazı kişiler ayrim mas'ullarga qarshi yoki lavozimga ega bo'lmagan odamlarga qarshi ular undoq, bular bundoq, unisi falon jinoiy ish qilgan, bunisi falon shariatga qarshi ish qilgan. Ularga nisbatan tezda chora ko'rilishi kerak. Zero ular jamoatni badnom qilmoqdalar deb shikoyat yozishadi. Biroq shunday shikoyatlar yozadiganlarning ko'pchiligi o'zlarining nomlarini yozmaydilar yoki soxta nom va manzilni yozib qo'yishadi. Shunday kishilarning shikoyatlari bo'yicha hech bir chora ko'rilmaydi va ko'rilishi ham mumkin emas. Biroz vaqt o'tgach men shunday deb yozgan edim: haligacha hech bir chora ko'rilmagan. Agar chora ko'rilmasa, unda katta zulm bo'lib qoladi deyishadi. Nomsiz shikoyat qilish kasalligi Pokistonlik va Hindistonliklarda ko'proq uchraydi. Dunyoning boshqa mahalliy odamlari tomonidan shoyad biron bir shikoyat kelar. Biroq chet elda yashaydigan pokistonliklarning ba'zilarida nomsiz shikoyat qilish illati bor. Bu hech bir yangi narsa emas. Shunday odamlar har bir davrda mavjud bo'lganlar. Hozirda menga shikoyat yozib yurganlarga o'xshagan kishilar Hazrat Muslih Maud davrida ham bo'lgan. 3 va 4 xalifalar davrida ham nomsiz shikoyat qilguvchilar bor edi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu shunday bir shikoyat to'g'risida xutba bergan edilar. Bu xutba shunday kishilarning og'zini yopish uchun nihoyatda mukammal va aniqdir. Shuning uchun ushbu xutbadan foydalanib men bugun birozgina gapiraman. o'z nomini yozmaydigan yoki soxta nom bilan
yozadigan kishilar eng birinchi yo ular munofiqdirlar yoki ular yolg'onchidirlar. इसलिए उसके प्रिजनर ने Agar ularda dadillik va rostgo'ylik bo'lganda, ular hech bir narsaga parvo qilmas edilar. जो शिकायत करने वाले Ular biz jon, mol mulk, vaqt va or namusimizni qurbon qilish uchun doimo tayyor turamiz deb ahd qilishadi. या मुनाफिक Biroq ular fikriga ko'ra jamoatning or namusi to'g'risidagi gap bo'lsa, अगर ular o'zlarining or namusiga va hurmat ehtiromiga ziyon yetmasin deb o'z nomlarini yashira boshlaydilar. तो ये करते हैं कि हम जान माल Demak, kimda kim हर वक्त तैयार रहेंगे। boshlanishidanoq kuchsizlik ko'rsatgan bo'lsa, uning boshqa gaplarining noto'g'ri ekanligi ehtimoli ham aniq. इज्जत व वकार का आता है Qur'oni Karimda Alloh taolo sizlarga biror bir xabar yetib kelsa, uni taftish qilib olinglar deb marhamat qilgan. Bu narsani har bir aql zaqovatga ega kishi biladiki, biron bir narsani tadqiqot qilish uchun इब्तिदा में ही yetkazuvchi kishining gapini eshitib उसकी बाकी darrov taftish boshlanishi mumkin emas. Aksincha, gap yetkazuvchi kishining qanaqa ekanligi ham e'tiborga olinadi खबर पहुंचे तो तहकीक कर va uning o'zidan taftish boshlanadi. और ये बात Eng birinchi u kishi haqida किसी भी तहकीक u yomonliklarga aralashmaganmi? O'zi yomonliklardan pokmi? Iymonida kuchsiz emasmi deb taftish qilinadi. बात के मुतालिक O'zi iymonida zaif bo'lib, बल्कि ये देखा boshqalarga har qanday tuhmat qilish bo'lmasligi lozim. उसी से तहकीक की इब्तिदा होती है। Umuman shu narsa kuzatilganki, इसके बारे में पहले तक mas'ullarga yoki mas'ul emas kishilarni juda kuchli tuhmat qiladigan kishilar क्या हर किस्म की बुराइयों o'zlarining shaxsiy manfaatlariga ziyon yetadigan paytda tuhmat qilishadi. में मुलवस नहीं। Umuman shu narsa kuzatilganki, mas'ullarni yoki mas'ul emas kishilarni juda kuchli tuhmat qiladigan kishilar o'zlarining shaxsiy manfaatlariga ziyon yetadigan paytda tuhmat qilishadi. कि दूसरों पर भयानक Demak, taftish qilishdan oldin shikoyat qilguvchi kishining mo'min yoki fosiq ekanligi ko'rib chiqiladi. उस वक्त किसी के बारे में Agar shikoyat qiluvchi haqida ma'lumot bo'lmasa, unda uning qaysi guruhdan bo'lishini bila olmaymiz. देखते हैं Ammo shunisi bo'lishi mumkinki, दूसरों से agar biron bir yozadigan kishi jamoat manfaatiga ziyon yetkazadigan gapni yozsa, unda jamoat bir mustaqil taftish qilib oladi. Shuningdek, agar shikoyat qiluvchi kishining kim ekanligi ma'lum bo'lib qolsa, unda men aytganimdek eng birinchi u kishining xatti harakati to'g'risida taftish qilinadi. हाँ Shunday qilib, ये मुमकिन है u aytgan gaplarning rost yoki yolg'onligi to'g'risida ham taftish qilinadi. ऐसी बात लिखता है जो जमात के Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu deydilarki, तौर पर bu haqda Qur'on ta'limoti quyidagicha. Alloh taolo Qur'onda in jaakum fasiqun binabain fatabayyanu तो जैसा कि मैंने कहा deb marhamat qiladi. पहले Ya'ni agar sizlarga fosiq kishi shikoyat olib kelsa yo birontasi to'g'risida yomon gapni aytsa, uni taftish qilib olinglar. Shundan so'ng chora ko'ringlar. ताकि पता लगे Ammo shikoyat qilguvchilar o'zlarining nomlarini yozmay jinoiy ish qilishadi. कि कुरानी तालीम ये So'ngra biz nimani yozgan bo'lsak, u bekamu ko'st
qabul ham qilinsin va shikoyat qilingan kishi haqida jazolash buyrug'i ham darrov chiqsin deb talab ham qilishadi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu marhamat qiladilar. Fosiq so'zi faqat buzuq ishlar qiluvchi degan ma'noni bildirmaydi. Bunda hech qanday shak shubha yo'qki, arab tilida buzuq ishlar qiluvchi kishiga nisbatan ham fosiq so'zi qo'llaniladi. Biroq lug'aviy jihatdan jizzaki va mayda-chuyda gaplar uchun ham urushadigan kishiga nisbatan ham fosiq so'zi ishlatiladi. Yana fisq so'zining ma'nosi oz itoat qiluvchi, itoatdan bosh tortuvchi, hamkorlik qilmaydigan, urushqoq degan ma'nolarni ham anglatadi. Odamlarning mayda-chuyda xatolarini bo'rtirib ko'rsatadigan kishi ham fosiq deb ataladi. Yana shunday kishi u nimani aytib bergan bo'lsa, unga yarasha boshqasi qattiq jazolanishi kerak va kechirishga hech imkoniyat bo'lmasligi lozim deb ham talab qiladi. Jizzaki tabiatli kishi ham fosiq deb ataladi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir Ahmadiy do'sti haqida zikr qilib shunday deydilar. U samimiy Ahmadiy edi. Uning ixlos va vafosida hech qanday shak shubha yo'q edi. Biroq nihoyatda kichik gaplar uchun fatvo sodir etish odati bor edi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu shunday deydilar. Uning xulq atvorida shunday kamchilik bor ediki, u mayda-chuyda gaplar uchun ham kofirlik fatvosini berib qo'yar edi. U roziyallohu anhu shunday yozadilar. Masalan, tashahhudda o'tirganda o'ng oyoqning barmoqlari bukilgan holda tik turishi kerakligi to'g'risida buyurilgan. Biroq u kishining nazdida kim o'z oyog'ining barmoqlarini bukilgan holda turg'izmasa, u kofirlik qilgan bo'lar edi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu shunday deydilar. Menda bo'g'in og'rig'i bor edi. Shuning uchun men o'ng oyog'imning barmoqlarini tik turg'iza olmasdim. Biroq og'riqdan oldin tik turg'iza olardim. Agar Hofiz sahib barhayot bo'lganda edi, meni ko'rib ehtimol kechgacha menga nisbatan ham kufrlik fatvosi berib qo'yar edi. Demak, shunday kishilar ham bor. Ularning shunday fatvolari bo'yicha oyoqning barmoqlarini tik tutmaslik payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga qarshidir. Demak, ma'lum bo'ladiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga iymon keltirmaydilar deb fatvo chiqarib qo'yishadi. Ya'ni agar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga iymon keltirilmasa, unda Qur'oni Karimga ham iymon keltirilmaydi va agar Qur'oni Karimga iymon bo'lmasa, unda Alloh taolaga nisbatan ham iymoni yo'q. Shu sababdan u kishi kofir bo'ldi. Nima bo'lsa ham Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu shunday shoshqaloq kishilarni samimiy bo'lsa ham misol qilib keltirgan. Biroq o'z nomini yashradigan, o'zi iymonida ham zaif bo'lgan va boshqalarga fatvolar sodir qiladigan kishi fosiq so'zining bayon qilingan ma'nolari bo'yicha fosiqdir. Demak, barcha shikoyat qiluvchilarga oydinlashsinki, o'z nomini bildirmay shikoyat qilish Qur'oni Karim buyrug'iga xilofdir. Zero Qur'oni Karim dastlab shikoyat qiluvchi haqida taftish qilinglar deb buyuradi. Agar shikoyat qilguvchi kishi talab qilgan narsaga hech taftishsiz amal qila boshlasak, unda jamoat rivojlanish o'rniga inqirozga yuz tutadi.
unda zamon xalifasi va jamoat tizimining shaxsiy qandaydir taftishi bo'lmaydi va u aytganiga amal bo'la boshlaydi. कि अपनी शनाख्त के बगैर शिकायत करें, unda bu narsa rivojlanishiga olib bormaydi. क्योंकि har bir kishi mening xohish istagimga ko'ra qaror chiqarilsin deb turib oladi. अगर सिर्फ शिकायत करने वाले की Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu shunday bayon qiladilar: agar biz shikoyat qiluvchi kishining judayam ehtiyotli, rostgo'y, samimiy bo'lishini bilsak ham, agar u birov haqida shikoyat qilsa, unda barcha narsalarni bilgan holda ham albatta u kishi haqida ham taftish qilish joiz bo'ladi. जो कोई कहेगा उसके मुताबिक Men aytib o'tganimdek, shikoyat qiluvchi kishining ixlos va vafosi, solihligi, rostgo'yligi, xatolikka yo'l qo'ymasligi haqida mukammal ishonch bo'lsa-da, shunda ham bu masalada u haqda taftish qilish kerak bo'ladi. मुस्लिम माउद जान करते हैं कि अगर हम Chunki hech bir kishi men aytayapman, shuning uchun mana shunday tushunilib qaror chiqarilishi kerak deb ayta olmaydi. U zot radhiyallohu anhu shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir marta namoz o'qiyotgan edilar. Namoz mobaynida qandaydir xatolikka yo'l qo'yilganda Hazrat Ali radhiyallohu anhu iqtido qiluvchilardan bo'lib, uning xatosini tuzatdilar. Tilovat qilayotganda qandaydir xatolik bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu narsani yoqtirmadilar. तहकीक करना होगी और उसके U zot sallallohu alayhi vasallam senga xatolikni tuzatishga kim buyurdi deb marhamat qildilar. U zot radhiyallohu anhu deydilar: bu yoqtirmaslikning bir ma'nosi shu ham bo'lishi mumkinki, senga boshqa katta ishlar yuklangan, bu mayda-chuyda ishlarni boshqalar uchun qoldirgin. Yana shunday ma'nosi bo'lishi ham mumkinki, bu ish payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'rganayotgan qorilarnikidir. Sen bu ishni ular uchun qoldirgin. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu o'zlariga nomini bildirmay shikoyat qilguvchi kishi haqida shunday deydilar: shikoyat qilguvchi biror katta kishi bo'lishi ehtimoli bor. Men unga aytaman, bu gaplarni biror boshqa uchun qoldiring. E'tiboringizni asosiy ishingizga qarating. Demak, shikoyat yozgan kishi o'z nomini bildirmaganligi sababli uning darajasi va mavqeini bilmaymiz. Shuning uchun unga tushuntira olmaymiz. Ikkinchi narsa shuki, uning ko'p tuhmatlari mas'ullar, nozirlar haqida bo'lib, ayollarning ayblarini ham bayon qila boshlagan edi. Falonchada shunday ayb bor deb nihoyatda noto'g'ri tuhmatlarni qo'ygan edi. Bir tomondan u kishi, bu kishilar Qur'oni Karim hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'limotiga xilof amal qiladilar deb shikoyat qilmoqda. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Qur'oni Karimning ta'limotiga xilof amal qilish juda katta aybdir. Shuning uchun bularda katta ayb bor. Agar biror bir musulmon Qur'oni Karim hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qarshi biror bir ish qilmasa, u ayb emas. Biroq agar bu ta'limotga qarshi biror bir ish qilsa, u aybdir. Demak, nima bo'lsa ham bir tomondan shikoyat qiluvchi bu kishilar Qur'oni Karim va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'limotiga qarshi ish qilmoqdalar deb aytyapti. Ikkinchi tomondan o'zi u ta'limotga qarshi ish tutib, shikoyat va uning asoslari haqidagi shartlarni o'zi buzmoqda. Aslida odamlarning ko'pchiligi shunday qilishadi. Menga ham yozganda bu shartlarni buzayotgan bo'ladilar. Haqiqiy narsa Qur'oni Karim ahkomlariga va sunnatga amal qilishdir.
Aks holda Qur'oni Karim shunday deydi: ochiq oydin gap aytilganda uning asoslari ham taqdim etilsin hamda taftish ham qilinsin. Nomi oshkor bo'lmaganda qanday taftish bo'lishi mumkin? Bu Qur'oni Karim buyrug'iga ochiq xilofdir. Demak, shikoyat qilguvchi o'zi Qur'on buyrug'ini buzmoqda. Qur'oni Karim va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ta'limotiga amal qilishgina solih amaldir. Bu narsani doim esda tutish lozim. Agar birovga o'zining ko'z qarashi bo'yicha yoki jamiyatning ko'z qarashi bo'yicha biron bir narsa yomon ko'rinsa ham, biroq agar u Qur'oni Karimning ta'limotiga ko'ra yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ko'ra to'g'ri bo'lsa, u to'g'ridir. Unda hech qanday ayb yo'q. Ba'zi kishilar o'zining xulq atvoriga binoan yoki urf-odatlardan ta'sirlanib ba'zi ishlarda qattiqqo'llik ko'rsatishadi. Biroq ularning bu gaplari din nomi bilan bo'lsa ham ularning hech qanday ahamiyati yo'q. Bu narsani izolab Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu bir voqeani bayon qiladilar. Bu voqea Hazrat Masih Maud alayhissalomga tegishli bo'lib, oldin ham bir necha marta bayon etilgan. Endi bu voqea mazkur izoh bilan bayon qilinmoqda. Bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalom mo'minlar onasi bilan birga poyez vokzalida aylanib yurardilar. O'sha kunlarda hijobni o'ta qattiq tutishar edi. Rais oilalari va katta odamlarning ayollari to'rt tomondan berkitilgan taxtaravonda o'tirib poyezd ko'pesigacha borar edi. Ko'pega kirgach derazalar yopib qo'yilar edi, toki hech kimning nazari ayollarga tushmasin. U zot radhiyallohu anhu shunday deydilar: bu hijob aziyat yetkazuvchi va islom ta'limotiga xilof edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom islom ta'limotiga amal qilar edilar. Hazrat Ummul Mo'minin hijob tutib sayrga chiqar edilar. O'sha kuni ham Hazrat Ummul Mo'minin hijobni tutib olgan edilar va Hazrat Masih Maud alayhissalom ularni birga olib vokzalda aylanib yurar edilar. Mavlavi Abdul Karim sahib va birinchi xalifa Mavlavi Nuruddin sahib ham birga edilar. Mavlavi Abdul Karim sahibning xulqida jizzakilik bor edi. U bu noto'g'ri bo'layapti deb o'yladi. Masih Maud alayhissalomga aytishga o'zining jur'ati yo'q edi. Birinchi xalifa oldiga borib, Mavlavi sahib, bir o'ta katta muammo tug'ildi. Ertaga gazetalarda shovqin-suron ko'tariladi. Mirzo sahib o'z turmush o'rtog'i bilan vokzalda yuribdi deb e'lon va broshuralar chop etiladi. Siz borib Masih Maud alayhissalomga tushuntiring dedi. Birinchi xalifa hazratlari shunday dedilar: menga bu narsada hech qanday ayb ko'rilmaydi. Agar sizga biror ayb ko'rinayotgan bo'lsa, siz o'zingiz borib aytib qo'ying. Qisqasi, Mavlavi Abdul Karim sahib Hazrat Masih Maud alayhissalom oldiga bordilar. U zot alayhissalom bosib uzoqqa yetib qolgan edilar. Hazrat Mavlavi Abdul Karim sahib qaytganda boshi egik edi. Birinchi xalifa hazratlari shunday deydilar: u qanaqa javob olganiga qiziqib qoldim. Mavlavi sahib Hazrat Masih Maud alayhissalom qanaqa javob berdilar deb so'rasam, Mavlavi sahib, men huzurga sizlar nima qilyapsizlar, odamlar nima deyishadi deb aytganimda, u zot alayhissalom shunday dedilar: ular nima deb aytishlari mumkin? Ular faqat Mirzo sahib o'z turmush o'rtog'i bilan shunday aylanib yuribdilar deb aytishadi deb javob qaytardilar. Mavlavi sahib xijolat bo'lib qaytib keldilar.
Hazrat Ummul Mo'minin hijob tutib olgan edilar hamda er va xotinning birgalikda aylanib yurishi e'tirozli ham emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z turmush o'rtoqlari bilan aylanib yurar edilar. Bir marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlar oldida Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha bilan yugurish musobaqasi o'tkazgan bo'lib, birinchi marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqada qolib, Hazrat Oysha radhiyallohu anha g'olib kelgan edilar. Biroz muddat o'tgach Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkinchi marta Hazrat Oysha radhiyallohu anha bilan yugurish musobaqasi o'tkazganda g'olib chiqdilar va Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha esa yengildilar. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Oysha mag'lubiyat evaziga mag'lubiyat bo'ldi. Qisqasi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z turmush o'rtoqlari bilan aylanib yurishni yomon ko'rmasdilar. Qaysi narsaga islom ruxsat bergan bo'lsa, uni ayb deb aytib bo'lmaydi. Demak, agar biron bir kishi boshqasiga e'tiroz bildirsa, uning ma'nosi shuki, u kishining o'y fikri bo'yicha bu kishi islom ta'limotiga amal qilmaydilar. U zot radhiyallohu anhu shikoyat qiluvchi kishi haqida aytib berib, shunday deydilar: u kishi o'z xatida falon kishi past darajadadir. Yana u kishi oilasiga va uning zotiga ham e'tiroz bildirib, falonchi pastkash kishi ekan, siz unga falon lavozim bergansiz deb e'tiroz ham bildirdi. U kishi ba'zi shunday tuhmatlar ham qilganki, shariat bu narsa uchun ham guvoh talab qiladi. Guvohlar ham o'z ko'zi bilan ko'rgan bo'lishlari kerak. Ya'ni shariat bo'yicha o'z ko'zi bilan ko'rgan 4 kishi guvoh bo'lsa, unda u kishi shikoyat qilishga haqli. Aks holda haqli emas. Ba'zi kishilar ayrim kishilarning aloqa munosabatlariga tuhmat qiladilar. Agar biror qiz yoki o'g'ilning o'zaro munosabatlariga tuhmat qilish kerak bo'lsa, unda islom ta'limoti bo'yicha guvoh bo'lishi lozim. U zot radhiyallohu anhu davom etib shunday deydilar: hayratlanarli narsa shuki, o'zi Qur'oni Karimning ta'limotiga xilof ish tutadigan va Qur'oni Karim man etgan tuhmatlarni boshqalarga qo'yadigan kishida din uchun or namus paydo bo'ldi. Qur'on bu tuhmatlardan faqat man etgan emas, balki ana shunday tuhmat qiladigan kishilar uchun jazo ham belgilagan. Ya'ni birovga nohaq tuhmat qiladigan kishiga 80 darra uringlar. Boshqacha aytganda, bu haqda shariat shu qadar qattiq buyurgan buyruqni u kishi buzadi va falonchi kishi Qur'on ta'limotiga qarshi ish tutadi deb aytadi. Holbuki u o'zi Qur'on ta'limotiga xilof ish tutayotgan bo'ladi. U zot radhiyallohu anhu davom etib shunday deydilar: shikoyat qilguvchining mavqiga qaranglar. Birinchidan u o'z nomini bildirmadi. Ikkinchidan kerakli asoslarni ham keltirmadi. Shariat qonun qoidalari bo'yicha men ham erkin emasman. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham erkin emaslar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham shariatning qonun qoidalariga bo'ysunishga majbur edilar. Demak, u kishi ba'zi shunday e'tirozlarni bildirdi. Ular uchun shariat jazoni tayinlagan hamda shariat ular uchun belgilagan guvohlik tamoyiliga bo'ysunish shart. Biroq u kishi falonchi kishi buyruqni buzdi, uni jazolanglar, biroq menga hech narsa demanglar deb aytadi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu davom etib shunday deydilar: yoshligimdagi bir latifa esimga tushdi. U paytda men undan rosa rohatlandim. Hozir ham esimga kelsa kulaman. 5 yoki 6-sinfda o'qirdim. Ustozimiz shunday bir usulni belgilab qo'ygan ediki, qaysi bir o'quvchi uning savoliga belgilangan vaqtda to'g'ri javob qaytarsa, u birinchi o'ringa kelar edi. Biz turgan edik, ustoz bir savol berdi. Bir o'quvchi savoliga javob qaytardi. Ikkinchi bir o'quvchi ustozga: ustoz, bu javob noto'g'ridir
deb aytdi. O'qituvchi birinchi o'quvchiga siz pastga tushing, ikkinchisiga tepaga chiqing dedi. Birinchi o'rindagi o'quvchi pastga tushishi bilanoq ustoz bu o'quvchi mening xatolarimni bildirganida falon so'zni noto'g'ri talaffuz qildi dedi. Ustoz u o'quvchini qaytadan birinchi o'ringa turg'izib, ikkinchi o'quvchini yana pastga tushirib qo'ydi. E'tiroz qiluvchilarning ahvoli ham xuddi shunday. Ular boshqalarga noto'g'ri yo to'g'ri e'tiroz bildiradi. Biroq e'tiroz bildirishning yo'l-yo'rig'i jinoiy bo'ladi. Boshqalarni jazolantirib, o'zlari jazoga munosib bo'lib qolishadi. So'ngra jinoyatchini hech kim ushlamaydi, e'tibor qaratgan kishini jazolashadi deb shovqin-suron ko'tarishadi. Holbuki jazolovchilar ham shariatga bosh egadilar. Agar Qur'oni Karim hukmronligini o'rnatmoqchi bo'lsangizlar, unda o'zlaringizga ham ushbu hukmronlikni o'rnatinglar. Agar sizlar boshqalarga Alloh taolaning hukmronligi o'rnatilsin va bizga esa Alloh taolaning hukmronligi o'rnatilmasin deb istasangizlar, unda bu narsa to'g'ri emas. Men shikoyat qilguvchilarga aytaman, ayoz qadri xud beshanos, ya'ni ayoz siz birinchi o'z qadr-qimmatingizni bilib oling. O'z nomlarini yashirib boshqalarga tuhmat qiladigan kishilarning hech qanday ahamiyati yo'q. Falon kishi falonchi oilasidandir, falonchi kishining ahamiyati yo'q. Falonchi shunday deb qo'yadigan tuhmatlarda va ular taqdim etayotgan asoslarda hech qanday haqiqat yo'q. Dar haqiqat tuhmat qiluvchilarning o'zlari arzimagan kishilardir. Biz Alloh taolaning hukmlariga bo'ysunamiz. Alloh taolagina bizning Parvardigorimiz va har birimizning Parvardigoridir. U rizq ham beradi va boqadi ham. Biz barcha narsalarni Alloh taoladan olayotgan bo'lsak, unda faqat Alloh taolaning gapigagina itoat qilamiz. Tuhmat qiluvchilarning gapiga quloq solmaymiz. Men aytib o'tganimdek, shikoyat qiluvchilar boshqalarning shariat bo'yicha jazolashlarini xohlab, o'zlarini shariat ahkomlaridan chetga surib oladilar. O'zlariga o'zlari hakim bo'lib qolishadi. Gap ochilganda shunday kishilar ham shariat bo'yicha jazolanishadi. Ayrim narsalar bo'yicha guvohlarga ehtiyoj bo'ladi. Agar guvohlar bo'lmasa, unda u narsa hech qiymatga ega emas. Nima bo'lsa ham shariat bo'yicha qaror chiqariladi. Ba'zida u kishi yolg'on qasam ichib o'zini saqlab oldi deb ham aytiladi. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi va sallam oldiga talashib, tortishib ikki kishi keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh taolaning buyrug'iga binoan bir tomon qasam ichsan deb marhamat qilganlarida ikkinchisi dedi, u kishi yolg'onchidir. U 100 marotaba ham qasam ichadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Men Alloh taolaning buyrug'iga binoan qaror chiqarishim kerak. Agar bu kishi yolg'on qasamlar ichsa, uning muomalasi Alloh taolo bilandir. U o'zi uni jazolaydi." Demak, bu narsani doim esda tutish kerakki, qaror birovning shikoyati bo'yicha faqat uning o'zi aytib bergan tamoyillar bo'yicha chiqarilmaydi. Shikoyat haqidagi qaror Alloh taolo aytib bergan yo'l-yo'riq bo'yicha bo'ladi. Qayerda ikki guvoh kerak bo'lsa, u yerda ikki guvoh keltirish lozim. Qayerda 4 guvoh kerak bo'lsa, u yerda 4 ta guvoh keltirish lozim. So'ngra u bo'yicha taftish qilinib qaror chiqariladi. Bizning muvaffaqiyatimiz ana shundadirki, Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq, Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq o'z ishlarimizni qilguvchi, qaror chiqarguvchi bo'laylik va shaxsiy manmanlik hamda manfaatlarga asoslanib qaror chiqarguvchi ma'muriyatni yoki zamon xalifasini majbur qilguvchi bo'lmaylik. Alloh taolo shikoyat qilguvchilarga aql ato etsin. Agar ular o'zlarini haq deb o'ylasalar,
unda ochiq aydin barcha isbotlar bilan shikoyat qilsinlar. 2 गवाहों की जरूरत है, वहां 2 गवाह पेश करने हों, Unda ularning nomi va manzili ham bo'lsin. 4 गवाह पेश करने हों. So'ngra ular taftishga ham qo'yiladi. Shuningdek, odamlar jamoat tizimiga haqiqatan qandaydir ziyon yetayotganini ko'rsalar, unda jur'at bilan oshkora shikoyat qilishlari hamda har qanday vaziyat bilan kurashishlari lozim. अपने मामलात और फैसले Shuningdek, Alloh taolo jamoat tizimiga, ya'ni zamon xalifasi tomonidan qaror chiqarishga tayinlangan kishilar qaror chiqarayotgan paytda har qanday jihatni ko'z oldiga qo'yib, Alloh taolaning buyruqlariga ko'ra va sunnatga muvofiq qaror chiqarishga kuch-quvvat va aql bersin. अल्लाह ताला Namozlardan so'ng men g'oyib janozalarini o'qitaman. अगर सही समझते हैं Birinchi janoza bir shahidnikidir. तमाम सबूतों के Shayx Majid Ahmadning o'g'li Shayx Sojid Mahmud 55 yoshda edi. U Karachi rayonining Gulzar Hijri okrugida yashar edi. Muxoliflar 2016-yilning 27-noyabr kuni shom namozi paytida mashinada o'tirganini ko'rib, o'q uzib shahid qildi. सामने आना चाहिए और शिकायत Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Tafsilotlar bo'yicha Shayx Sojid sahib Karachining Gulshan Me'mor okrugida un chiqaruvchi zavodlarni ehtiyot qismlar bilan ta'minlar edi. तो इंसाफ के हर पहलू को 2016-yilning noyabr oyida shom namozi vaqtida bozordan uyiga xarid qilib keldi. करने वाले बने. Hali mashinada o'tirgan edi. Bir motosikl minib kelgan kishilar unga 4 marta o'q uzdi. So'ngra motosikl bilan qaytayotganda takror yana 4 marta o'q uzib, u yerdan qochib ketdilar. इब्न करम शेख मजीद अहमद साहब O'q uzish natijasida bir o'q Sojid Mahmud sahibning o'ng tomonidan qovurg'asiga tegib, chap tomonidan chiqib ketdi. Bir o'q esa oyog'iga tegdi. Sojid Mahmud sahib tezda yaqindagi shifoxonaga olib borildi. U yerda og'axon shifoxonasiga ko'chirildi, ammo uning jonini saqlab qolishning iloji bo'lmadi. Muolajasi boshlangandan oldin shahodat piyolasini ichib olgan edi. फ्लोर मिल्स Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Uning oilasiga Ahmadiyat otasining buvasi Shayx Fazl Karim sahib orqali kirgan. 22 नवंबर U kishi 1920-yili 2-xalifa radhiyallohu anhu quliga bayt qilgan edi. Shahidning otasi Shayx Majid sahib Pokiston barpo etilganda Kanpurdan ko'chib Lahorga kelgan edi. 1961-yili Karachi shahriga ko'chib kelib, u yerda istiqomat qildi. Shahidning buvasi Xoja Muhammad Sharif Lahordagi Dehli darvozasi jamoatining uzoq muddat prezidenti bo'lib ishladilar. Onasining buvasi Hazrat Aladdin sahib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi edi. Shuningdek, Kolkatalik Said Muhammad Siddiq Bani sahib shahid turmush o'rtog'ining buvasidir. Shahid bakalavrgacha tahsil olgan. 5 yilni o'ta qiyinchilik bilan kechirgan. ने अहमियत का नफूज उनके पर्दाद Shundan so'ng un chiqaruvchi zavodlarni ehtiyot qismlar bilan ta'minlash ishini boshladi. Bunda Alloh taolo ko'p baraka qo'shdi hamda tijoratda kengayib ketdi. Marhumning bir o'g'li Haris Mahmud Xuddamlar qoidining o'rinbosari bo'lib ishlaydi hamda Karachining Gulshan Iqbol okrugida vasiyatlar bo'yicha kotib bo'lib ham ishlaydi. U tahsil olib ACCA diplomini olgach, otasi bilan tijoratga qo'shildi. Shahid ko'p fazilatlarga ega edi. Shuningdek, shahidning qizi Sana Mubashshara ham Karachi shahrida tahsil olmoqda. Stipendiya asosida Amerikaga borib, bir qisqa muddatli kursni o'qib keldi. Marhum xilofat bilan o'ta ko'p muhabbat qilguvchi va u bilan chuqur aloqasi bor kishi edi.
bola chaqasiga ham xilofat va jamoat tizimi bilan bog'lanib turishni tavsiya qilar edi. Chandalarda jo'shqinlik bilan ishtirok etib, o'g'liga ham ta'kid qilar edi. O'z chandalari bo'yicha doimo sergak bo'lib turar edi. Chandani to'lash uchun do'konning o'zida bir alohida quticha qo'ygan edi. Chanda pulini u yerga solib turar edi. Savdo sotiqda nihoyatda toza, omonatdor, rostgo'ylikni doimo ko'z oldiga qo'yuvchi, kechirimli aka-uka va opa-singillari bilan mehribonlik muomalasi qilguvchi va hech kimdan xafa bo'lmaydigan kishi edi. Marhum nihoyatda nozik va pokiza o'y fikrga ega edi. Yaqin qarindoshchilikni ko'p e'zozlar edi. Marhum o'zining ikki do'koniga o'z rahmatli otasi va qaynotasining nomlarini qo'ygan edi. O'z turmush o'rtog'ining qarindoshlari bilan go'zal muomala qilar edi. Do'stlar va barcha qarindoshlar bilan toza qalb bilan uchrashar edi. Xulq atvorida gina qudurat umuman yo'q edi. U haqda barcha yozgan kishilar gaplarining xulosasi men aytib bergan fazilatlardir. Marhumning onasi shu kunlarda qattiq betob bo'lib yotibdi. Uning xastaligi sababli o'g'lining shahid bo'lganligi haqida xabar berish og'ir edi. Biroq unga xabar bo'lganda hamda o'g'lining mayyitini ko'rganda mening o'g'lim shahiddir, hech kim yig'lamasin dedi. U bu jumlani bir necha marta takrorladi. Marhumning rafiqasi turmush o'rtog'ining shahid bo'lish xabarini juda ham sabr toqat bilan eshitgan hamda yuqori darajadagi sabrni ko'rsatdi. O'g'li o'z otasi haqida shunday deydi: mening otimning xulq atvorida nihoyatda sokinlik bor edi. Alloh taolaga bo'lgan ishonchi nihoyatda kuchli edi. Qayta Alloh taolo meni ko'p e'zozlagan, shuncha ko'p e'zozlaganki men o'zim ham ishonmayman deb aytar edi. Qarindoshlar ham xuddi shunday narsani aytishadi. Nihoyatda sodda va xokisor kishi edi. Ular 11 aka-uka va opa-singil bo'lgan. Shahid marhum barcha qarindoshlar bilan yaxshi muomala qilib, ularga qarab turar edi. Sakkar rayonida jamoat ahvoli yomonlashib, odamlar shahid bo'lgan. Shahid marhum u yerga ham bir necha marta borib, topshirilgan ishlarni bajargan. Qizi otasi haqida shunday deydi: men o'limidan so'ng tushda ko'rdimki, bir katta bog' bo'lib, unda ko'p nuroniy kishilar to'plangan. Barchasi toza va oq kiyimlar kiygan. Otim ham u yerda bo'lib, maqomi nihoyatda yuksak. Barchasi otimni qurshab olib, xursandchilikni izhor etmoqdalar. Otim bir tomonga qarab yura boshlaganda barchasi karvon shaklida u bilan yura boshlaydilar va barcha odamlar otimni ko'rib xursand bo'lmoqda. Men zikr qilib o'tganimdek, marhumning onasi nihoyatda zaif, harakatdan qolgan. Shahodatdan so'ng u ham tush ko'rdiki, shahid marhum menga qarab, men shu yerda nihoyatda xursandman, xotirjamman, men sababli hech tashvishlanmanglar deb aytdi. Uning orqasida qolgan kishilar ichida onasi, turmush o'rtog'i Mansura Yosamin, o'g'li Haris Mahmud, qizi Sana Mubashsharadan tashqari 4 aka-uka va 6 opa-singil bor. Alloh taolo shahidning darajalarini yuksaltirsin. Bola chaqasiga ham uning izidan yurishga kuch-quvvat ato etsin. Ikkinchi janoza Shayx Abdul Karim sohibning o'g'li Shayx Abdul Qadirnikidir. U Qodiyan darvishlaridan edi. 2016-yilning 26-noyabr kuni yurak faoliyati to'xtashi sababli 92 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bu kishining oilasiga Ahmadiyat Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi Hazrat Abdullah Sanori sohib orqali kelgan. 1947-yilning noyabr oyida Qodiyandan oxirgi karvon Pokiston tomon yo'lga chiqqanda u o'zining betob onasiga yordamchi bo'lib yuk mashinasida o'tirgan edi. Qodiyan chegarasiga yaqinlashganda onasi yuk mashinasini to'xtatib
uni markazni qo'riqlash uchun tushirib qo'ydi. Shunday qilib u kishiga darveshlik saodati muyassar bo'ldi. Xilofat hamda jamoat tizimi bilan o'ta ko'p muhabbati bo'lib, Alloh taolaga mukammal tavakkul hamda ishonch bor edi. Har bir muvaffaqiyat va muvaffaqiyatsizlikni Alloh taolaning roziligi deb qabul qilar edi. Turmush o'rtog'i, bolalari hamda yaqin qarindoshlari bilan doimo yaxshi muomala qilar edi. Hayotning so'nggi damigacha o'z ishlarini o'z qo'li bilan bajarib turdi. Qodiyondagi Sadr Anjuman Ahmadiyya idorasidagi turli xil bo'limlarda xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. O'g'li shunday deydi: jalsa salonaning yaqinlashgani sababli otam uyda ohak, sement va hokazo narsalarni oldirib qo'ygan edi. O'sha kuni kechasi meni chaqirib shunday dedi: vaqtim yaqinlashganga o'xshaydi. Falon kishidan men 500 rupiya olgandim, uni to'lash kerak. Shunday qilib boshqa hisob kitobini ham aytib qo'ydi. Biroz vaqt o'tgandan so'ng bu olim bilan vidolashdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Uning orqasida qolgan kishilardan 3 qiz va bir o'g'il bor. O'g'li Nosir Vahid sohib Qodiyonda xizmat qilishga kuch-quvvat topmoqda. Uchinchi janoza Kashmirdan Nosirobodlik Tanvir Ahmad Lon sohibnikidir. Bu kishi politsiyada ishlar edi. 25-noyabr kuni rayonning markazi Kulgomda navbatchilik paytida noma'lum qurolli kishilarning o'q uzishi natijasida vafot etgan. Bu kishi ham shahid darajasidadir. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Shahid namoz va ro'zaga muntazam rioya qilar edi. Qalbi yumshoq, kambag'allarga yordam berguvchi, ochiq ko'ngilli, yaxshi axloqli, vafodor, odamlarga foyda yetkazuvchi, nihoyatda jasur va Alloh taolaga tavakkul qilguvchi inson edi. Moliyaviy qurbonliklarda doimo peshqadamlardan bo'lgan, chandalarni muntazam aniq hisobiga qo'shimcha berib qo'yar edi. O'z uka va singillarining ko'nglini ko'tarib, ularga yordam berar edi. Ularning ta'lim tarbiyasiga qarab turar edi. Qo'shnilarining aytishi bo'yicha qo'shnichilikning haq-huquqini u kishi haqiqiy tarzda ado etar edi. Uning hamkasblarining aytishi bo'yicha u topshirilgan ishlarda doimo sergak bo'lib turar edi. Hech qachon dangasalik va yalqovlik qilmas edi. U o'z orqasida onasidan tashqari 2 singil, 6 uka, turmush o'rtog'i va 3 ma'sum bolalarini qoldirgan. Uning bir bolasi Vaqf-e Nov harakatiga ham qo'shilgan. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning bolalarini ham jamoat va xilofat bilan doimo bog'lab tursin. Va Alloh taolo ularga o'zi homiylik qilsin. 2 बहनें, 6 भाई और अहलिया और 3 मासूम बच्चे यादगार छोड़े हैं। आपका एक बच्चा तहरीक वक़फ़-ए-नौ में शामिल है। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके बच्चों को भी हमेशा जमात और खिलाफत से वाबस्ता रखे, नेकियों पर कायम रखे, उनका खुद कफील हो। Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر